Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 1. Today is Tuesday, November 19th, 2019. Now let's dive right into our lesson for today. Our lesson today is lesson 139. And the topic of today's lesson is that you, John? As usual, we'll start with the new words and expressions. So please read after me, okay? Number 1, extra. Extra. Number 2, overseas. Overseas. Number 3, engineering. Engineering. Number 4, company. Company. Number 5, line. Line. Hoş savaqdaşlar, yuqorida yangi so'zlarninki o'qilish ahvolini ko'rdik. Endi ma'nolari bilan tanishib Number 1, extra degan ortiq, ziyoda degan gap, anandan zapas degan ma'nosi bor. Okay? Ortiq, ziyoda, zapas. Bugungi darsimizda ortiq, ziyoda degan ma'nosi bor albatta. Number 2, overseas. Overseas degan chet el degan gap yoki chet eldagi. Mishada savdoshlarga deb qo'shib tegishlik muhim bir narsa, shu overseas to'g'riliq. Masalan, chet eldagi Uyg'urlar degan gapninki ikki xil deyilish usuli bor. Birisi overseas Uyghurs. Bu yerda overseas albatta sifat bo'lib kelyapti. Andan keyin yana birisi Uyghurs abroad. Abroad degan so'z bu chet eldagi degan gap savdoshlarga tunishliq bu. Bu sifat emas, ravish bo'lganligi uchun albatta ismning keyinida keladi. Okay? Overseas sifat bo'lg'achqa Uyg'ursning oldida kelyapti. Abroad degan so'z ravish bo'lganligi uchun Uyg'ursning keyinida kelyapti. Lekin har ikkilasi qanday chet eldagi Uyg'urlar degan gap. Okay? Mana bir bilib olish tegishli muhim narsa. Anonikin number 3, engineering. Engineering degan injenerlik, anonikin qurilish degan so'z. Bu bir sifat so'zi albatta. Bu company bilan birlashib qanday engineering company deb kelsa qanday shu injenerlik shirkati degandek, shu qurilish shirkati degandek ma'nosi bor. Okay? Engineering degan so'zni qurilish, injenerlik deb tushunsak bo'ladi. Yoki qurilishning, injenerlikning degandek shu sifat ma'nosi tushunsak bo'ladi. Number 4, company. Hozir deganda company degan shirkat. Number 5, line. Line degan yo'l degan ma'nosi bor. Miyada masalan telefon line deydi. Telefon yo'li degandek. Liniya deb ma'lummiz ku biz. Telefon yo'li yoki telefon liniyasi degandek. Okay? Line liniya deb tushunsak bo'ldi. Yoki yo'l liniya deb olsak bo'ldi. Alright, yangi so'zlarninki o'qilish ahvoli va ma'nosi yuqori degandek, al darsimizningki nimasi qarsak temasiga. Is that you, John? deydi. U sanmi John degan gap. U sanmi John. Bu qanday gap bu? U sanmi John degani amaliyotda ingliz tilida telefonda so'zlashganda hargizmi eng dastlabda bo'libmi? Telefonni qo'lga olgan chog'da qanda san palonchimi demaymiz. U palonchimi deb bunda deymiz. Masalan, is that palonchi yoki who is that deb bunda so'raymiz, chunki u kim o deb. Ya'ni telefonni olgan yoki ovoz chiqarayotgan kim o degandek maqsad uchun ma'noda is that deb bunda ifodalaydi. Siz o'zingizni tanishtirganda albatta this is palonchi deb bunda ifodalaysiz. Masalan, this is Abu Bakr desangiz, bu Abu Bakr degan gap shu ovoz chiqarayotgan yoki gap qilayotgan degan gap. Okay? Ya'ni telefonni eliblar hargizmi men Abu Bakr demaysiz demoqchi. Bu Abu Bakr deysiz demoqchi. Okay? Men o'zimningki ismimni misol qilib berdim bu. All right, is that you, John? Nima? U sizmi John degan gap. Xo'sh, unda olsa so'zlarni ko'rdik, endi dialog o'rganamiz albatta. Albatta dialogni o'rganishdan burun ilk savolni ko'rib o'tadigan bo'lgandik. Qarang, bu savol ekan. Which John Smith does Graham Turner think he is talking to? Which John Smith degan qaysi John Smith degan gap? Bu John Smith degan albatta bir kishining ismi. Unda qaysi John Smith deydi. Does Graham Turner think o'ylaydi he is talking to? U
o'zini so'zlashyotidi deb degandek. Bu bir albatta agashma jumlalik bir jumla, ya'ni think bilan he ni o'rtasida bir that bir jumla bo'lib, that albatta chiqib qolgan, ya'ni that he is talking to degan jumlaningki bir agashma jumla ekanligini bundoq bir aslab chiqsaq tushunish tez emas mana jumlani demoqchi bo'lib qarasangiz, Graham Turner qaysi John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylaydi degan gap. Okay? Graham Turner degan bir odam, John Smith degan yana bir odam, demakchi ikki odamning ismini ko'radi mana jumlada. Endi bu jumlada ifodalanayotgan mazmun nima desangiz, Graham Turner o'zini qaysi John Smith bilan so'zlashyapman deb o'ylaydi degan gap. Tafsilotini men hozir nima deb tushundirman, dialogda bu agar mana savol jumla bir xil tushuniksiz ham murakkab tuyulgan bo'lsa hech qisi yo'q, ansirman dialogda tushunib olasiz buning ma'nosini. Okay? Faqat bir narsa esingizda tursin, Graham Turner o'zini qaysi John Smith bilan so'zlashyapti yoki so'zlashyapman deb o'ylaydi degan savolni esingizda tutsangiz bo'ldi. Okay? Shu savolga javob beramiz oxirida biza. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, qarang. Bundaq bir rasm bor ekan. O'ng tarafda bir odam ishxonasida o'tirib, telefon so'zlashga o'tiribdi, shundaqmi? Sol tarafda rasmniki bir odam stolbiga, ya'ni telefon simi yoki bo'lmasa tok simi stolbisiga qilaylik. Chiqib olib qandaq telefon so'zlashga o'tiribdi. Qaraganda bu ikkisi o'zaro so'zlashayotgan o'xshamaydi. Birisi ishxonada o'tirib, yana birisi stolning ustiga chiqib olib. Shundaq xo'sh, shunda bo'lsa, nima deyishyapti bular? Bir tushunib baxmaydimi? Menga agish bir qatim o'qiydigan bo'lganingizda qarang, ha? Graham Turner bundoq deydi, qarang. Is that you, John? Yana bir qatim, ha? Is that you, John? Is that John Smith? Dedi. Yes, speaking. Yes, speaking. This is Graham Turner. Tell Mary we'll be late for dinner this evening. Tell Mary we'll be late for dinner this evening. This is John Smith. I'm afraid I don't understand. I'm afraid I don't understand. This is Graham Turner Nindedo. Hasn't Mary told you? Hasn't Mary told you? She invited Charlotte and me to dinner this evening. She invited Charlotte and me to dinner this evening. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Okay. To'rt qurg'i so'zilgan uzundan uzun bir jumla bu. Yana bir qatim o'qinglar. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Okay? Develop. I'll have to stay at the office. I'll have to stay at the office. I don't know when I'll finish. I don't know when I'll finish. Oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help. Oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help. Okay? This is John Smith. I don't know what you're talking about.
I don't know what you're talking about. Desa Graham Turner nimdeydi? That's John Smith, isn't it? That is John Smith, isn't it? Desa John Smith nimdeydi? Yes, I'm John Smith. Yes, I'm John Smith. Desa, you are John Smith, the engineer, aren't you? You are John Smith, the engineer, aren't you? This is John Smith. Nimdidi. That's right. That's right. This is Graham Turner. You work for the overseas engineering company, don't you? You work for the overseas engineering company, don't you? This is John Smith. Nimdidi. No, I don't. No, I don't. I'm John Smith, the telephone engineer, and I'm repairing your telephone line. I'm John Smith, the telephone engineer, and I'm repairing your telephone line. Xo'sh, arkadaşlar, keyingi yandırıp o'zingiz qayta anglab jiq agish mashq qilishni bilasiz. Undan sonra bu o'qishni o'zingizga qoldirib qandaq biz hozir tekstning dialogning mazmuni bilan tanishib chiqaylik. Qarang, Graham Turner bunda deb boshlabdi gapni. Is that you, John? U sizmi, John deydi. Bu ham nima dedim? Bu darsimizning mavzusi bo'ladi. Yine mush mavzuliq dars bu. Is that you, John? U sizmi, John deb telefonda so'zlashganda u sizmi yoki u kim yoki men palonchi deb inglizchada qandaq shundaq ifodalaymiz. Is that you yoki is that masalan John degandek. Is that John desak bo'ldi. U Johnmi debchu. Amaliyotda is that you, John deb. U sizmi John deb bunday ifodalaymiz. Amaliyotda is that John deb ifodalashim xato emas. Ya'ni u Johnmi degandek. Hargizmi are you John demaymiz demakchimi telefonda. Abi degandek telefonni og'uvchimi qandaq telefonni elib hello this is John deb bundan boshlaydi gapni. Bu John deb, ya'ni so'zlayotgan John demakchi. Ikkinchi, uchinchi jumlalarda ya'ni qarshi tarafninki John ekanligini bilib olgandan keyin andin sen deb bunday gap qilsa bo'ladi. Chunki ma'ni bilib olaydi. Lekin birinchi jumlada cho'qimki bu John yoki u Johnmi yoki u senmi John deganda bundaq u deb turib ifodalaydi demakchi, ma'ni bilib olaydi. Xo'sh, is that you, John? U sizmi John deb Graham Turner so'radi deydi. Aras yana birsi mana Graham Turner nima ma'ni? Graham Turner deb o'qimaydi. Graham deb o'qiydi. Xuddi qama H A M qismi yo'qdek bir xil. Graham deb o'qiydi. Nima ma'ni bilib oladi so'rashlar. Buni Graham Turner deb o'qimaydi. Okay? Graham Turner. Xo'sh, Graham Turner aslida u sizmi John deb John Smith nima deydi? Yes, speaking deydi. Undan so'ng hozir bilasiz baribir men hozir deb aytganim o'zini yo'q. Mana bu telefon ishxonada o'tirib telefon qilayotgan odam Graham Turner. Jumi u stolda turib telefon so'zlashayotgan odam qanday? John Smith. Okay? Bu gapni qayta demayman, o'zingiz bilavering, ha? Xo'sh, ishxonadagi odam ashtarab so'rabdi. Is that you, John? U sizmi John desa, John Smith nima dedi? Stoldagi odam yes, speaking dedi. Amaliyotda bu yes, this is John Smith speaking. Speaking degan qisqartirilmasi. Ya'ni u sizmi John deb so'rasa, Graham Turner degan odam javob beruvchi nima degan bo'ldi? Ha, men shu so'zlashayotgan men shu deb javob berdi deb tushunsangiz bo'ldi. Ya'ni yes, this is John Smith speaking. Ya'ni bu so'zlashayotgan John Smith yoki John Smith so'zlayotdi deb bunday tushunsangiz bo'ladi. Okay? Qisqartirib yes, speaking deymiz.
Çünkü bunun için mesela sizin işte öğrensiniz buldu. Eğer siz telefonu yaparsınız, karşı taraf mesela telefonu alıp hello deysiz, hello deysiniz, karşı taraf kopup palanca mı dese yes speaking deb koysanız olur demekçi. Mana bir umumlaşkan bir xil usul. Ha, men şu degan gap amaliyotda. Gapingizni davomlashtiring degan gap bu. Okay? Ha, men şu degan gap şu, xo'sh, nima gap bor degan gap ku. Demek yes speakingni Uyg'urchada jonliq tilda xo'sh, men shu gap qiling degandek menda asoq bo'ldi, tushunsak bo'ldi. Xo'sh, Graham Turner unda debdi, John Smith bunda debdi. Endi Graham Turner bunda deydi qarang. Tell Mary will be late for dinner this evening. Tell Mary degan dam Maryga degan gap bu. Ya'ni deb qo'ying Maryga dedi. Maryga dedi. Nimani? That will be late degan gap amaliyotda that chiqib qolgan. Ya'ni that qanday narsa o'zining kendidan will be late for dinner this evening degan jumlani agashtirib kelgan bir agashtirma jumlaninki boshlamchisi deb tushunsangiz bo'ldi-ku. Okay? Demakchi, bu xil jumlani jiq uchratgandiz, notanish emas bu jumla sizga. That chiqib qolganligini bilasiz-ku. Demakchi, o'g'lim tell Mary deydi. Degan deb qo'ying Maryga deydi. Nimani? Will be late, that will be late for dinner this evening degan shu agashma jumla, ya'ni to'ldiruvchilik agashma jumla bu. Ya'ni ashuni deb qo'ying demakchi bu shu will be late for dinner this evening. Shunga that ga agishib kelgan bir to'ldiruvchilik jumla, to'ldiruvchilik agashma jumla deymiz. Xo'sh, unda uzun gapning qisqasi will be late degan biz kechikimiz degan gap. We will be late. Okay? Biz kechikimiz for dinner kechki tamoqqa this evening bugun kechda. Ya'ni Maryga deb qo'ysangiz biz kechki tamoqqa bugun kechki tamoqqa kechikimiz degan gap qo'y. Yoki Maryga bizning bugun kechki tamoqqa kechikdiganligimizni deb qo'ysangiz deb asaqim bo'ladi Uyg'ur tilida. Gapni tushundingiz? Tell Mary ning kendidan that kelishga tegishli bir jumla bu, lekin that kamisin bo'ldi albatta Çupaldı demekçi. O bir kendinden özünün kendin that'ni demekçi. Özünün kendin will be late for dinner this evening diyen cümleni agashtirib kelgan bir ahvolga majmua. Okay? Maryga bizning bugun kechda kechki tamoqqa kechikib qolganligimizni deb qo'ysin. O'zing gap, uzun gapning qisqasi. Xo'sh, John Smith nimdir bu gapni anglab qarang. I'm afraid I don't understand. I'm afraid degan men ansirayman degan gap. I don't understand degan men tushunmadim degan gap. Nasıl? Men o'zimni tushunmaganligimdan ansirayman demdoq yoki jonliq qilib, "Ay tushunmadim juma shu gapingizni yoki tushunmaganda qilaman gapingizni" deb asaq bo'ldi. I'm afraid degan undamda narsani ansirayman. Undamda miki, undamda g'udayman deb undaq asaq bo'ldi. I'm afraid. Okay? Buni jiq uchratgan bunimi biz. Qisqasi Uyg'ur tilida buni jonliq qilganda tushunmadim juma sizning gapingizni yoki tushunmaganda qilaman juma sizning gapingizni deb undaq asaq bo'ldi. Okay? I'm afraid degan shunday gap. Undamda g'udayman degan gap shu. Undamda bo'lishni ansirayman degan gap bu. Okay, John Smith ashla dedi deyli. Degandan keyin Graham Turner dedi, hasn't Mary told you? Bu bir hozirgi tutgan jumladagi savol jumla. Ya'ni hozirgi tutgan zamondagi savol jumla yoki. Ya'ni Mary sizga aytmadimi dedi. Shunaqmi? Mary sizga demadimi yoki. Okay, hozirga qadar degan gap-ku mana hozirgi tutgan zaman shunday bir ma'no bildirdi-ku, buni bilasiz. Demakchi Mary texsiga demadimi degandek bir gap. Gaplab mushu gapning keyindan ulabmanda deydi qarang. She invited Charlotte and me to dinner this evening. U taklif qildi Charlotte bilan meni to dinner kechki tamoqqa this evening bugun kechda. U Charlotte bilan meni bugun kechda kechki tamoq taklif qilgandi. Gaplab I said I would be at your house at 6 o'clock. I said degan men dedim degan gap. I would be degan namda bo'laman. Ya'ni o'tgan keladigan zaman majmulabak tushunishlik sizga shundoq-ku. O'tgan keladigan zaman mushtash badlanadi-ku. I said degan qism o'tgan zaman, o'tgan oddiy zaman I would be degani o'tgan keladigan zaman. Okay? Ya'ni o'tgan keladigan zaman qisqasi bu bir jumla. Ya'ni men dedim o'zimning bunda bo'lganligini, qanday bo'lganligimni
at your house uyingizda bo'lganligimni demoqchi. At 6 o'clock soat 6da. Ya'ni men o'zimni sizlarning uyinglarga 6da yetib borganligimni aytgandim degan gap bu. But the boss, lekin boss degan xo'jayin degan gap. Wants me degan qilg'izmoqchi meni degan gap bu. Ya'ni he wants me to do some extra work degani shu. U meni mundamda qilg'izmoqchi. Nima qilg'izmoqchi? Do some extra work. Azraq extra nima dedik? Abiyam ortiqcha ortiq degan ma'nosi bor, ya'ni zapas degan ma'nosi bor degan bir so'z degan. Shunaqa extra work degan nima? Ortiqcha ishlash. Ya'ni ko'proq ishlash demakchi u. Okay? Ya'ni the boss wants me to do some extra work degani xo'jayinning menga azraq ortiqcha ish qilg'izg'isi bor ekan degan gap. Ortiqcha ish qilg'izg'isi bor ekan. Okay, yoki o'shuroq, ya'ni ortiqroq ish qilg'izg'isi bor ekan degan gap bu. Bo'lsa, nima deb tushunamiz bu gapni? Men uyinglarga 6da yoki uyinglarda 6da bo'lganligimni, uyinglarda 6da bo'ladiganligimni degan gap, uyinglarga 6da yetib borganligimni degan gap qo'ya. Men uyinglarga 6da yetib borganligimni degandim, lekin aytgandim. Lekin xo'jayin meni azroq ortiqcha ko'proq ishlab o'tishni ishlab ko'zmoqchi yoki xo'jayin meni ortiqroq ishlagin deydi deb asaq bo'ladi. Okay? I'll have to stay at the office. Will kelgusi bilasiz. Have to degan qilmisi bo'lmaydigan degan gap. Stay degan qat qilish at the office ishxonada. Ya'ni men ishxonada qolib qolsam bo'lmaydi ekan degan gap. Okay? I don't know when I'll finish. I don't know degan men bilmayman degan gap. Nimani? When qachon deydi. I'll finish. O'zimning tugatadiganligimni ishni demakchi u. I don't know when I'll finish degan amaliyotda bu bir when ga agashib kelayotgan bir agashma jumlasi bor, ashna bir jumla. Ya'ni agashma jumlalik bir jumla. Xuddi that ga o'xshash. Lekin men when qandaq chiqqasi bo'lmaydi, juma. Bugun maxsus amaliyotda mushu jumla shaklini jiqnash qilamiz. Mushu xil agashma jumla shakllarini, masalan, I don't know when, I don't know why, I don't know what, I don't know if degandek jumlalarni jiqnash qilamiz nashqda. Qisqasi, bularning hammasi agashma jumlalik bir jumlalar. Ashu mayli when bo'lsin, mayli if bo'lsin, mayli what bo'lsin, mayli why bo'lsin, bular hammasi o'zining kendidan bir agashma jumlani agashtirib kelib, nimani ashu bir ashu gapni o'ziga deymiz to'ldiruvga chiqibdi. Shu deyilgan shu mazmunni o'ziga to'ldiruvchilik qilayotgan bir ahvol bor bu yerda. Men buni tafsilroq tushundirsam qarang. I don't know when degani men qachonligini bilmayman degan gap bu. Qachon nimaligini when ga agishib kelgan shu ishni o'ziga to'ldiruvchi qiladi demoqchi bu jumla. When ga agishib kelgan ishni yoki ish harakat I'll finish, ya'ni men tugatman degan gap. Unda olsa men bilmayman qachon men tugatman, men qachon tugatadiganligimni bilmayman degan gap kanda bu. Endi tushundingiz, okay? Anamkin oh and by the way deydi. Har as degan gap bu. Oh degan and by the way degan qo'shimcha qilib desam degandek bir gap. Shu ma'noda deb qo'yaychi, qo'shimcha qilib degandek ishda bir ma'no bo'ladi. And by the way degan gap. My wife wants to know, mening ayolimning bilgisi bor deydi. Wants to know degan bilgisi bor. If Mary needs any help. Maryning biror yordamga ehtiyojli ekanligi yoki emasligini dedi. If degan nima? Bundaqmi yoki emasmi degandek ishda bir so'z. If degan. Bu naq abiyaman degandek when o'zining kendidan bir agashma jumlani agashtirib to'ldiruvchilik rolni o'tayotgandek ishda bir jumla bumi. Men hozirgi jumlamiz demoqchi. Ya'ni my wife wants to know if Mary needs any help degani. Mening ayolimning bilgisi bor. Deb kelib kendidan mundami emasligini deydi. Qandami ya emasligini
Mary'ning yordamga ehtiyojliq yoki emasligini demoqchi. Ya'ni if mu shu whenga o'xshash o'zining kendidan Mary needs any help degan jumlani agashtirib kelib, shu jumlada to'ldiruvchilik bir rol o'ynayapti. Okay? Uzun gapning qisqasi, oh, by the way, oh, and by the way, my wife wants to know if Mary needs any help degani. Aras qo'shimcha bir narsani so'ray. Ayolimning Mary'ninki yordamga ehtiyojli yoki emasligini bilgisi bor ekan degan gap. Okay? Bu sal uzunroq bir jumla qarsangiz, oldidagisi 4 quruqqa so'zilgan hamda hozir biz mayada 3 quruqqa so'zilgan jumlani ko'ryapmiz. Bu jumlalar sal uzrab ketib qoldi, lekin hech qisi yo'q. Men degandek tushunsangiz bo'ldi. Ta'siri yo'q. Qolganini biz mashqlarda ishlaymiz. Okay? Mushu Graham Turner'ninki abiyamning yoqi degan mush uzundan uzun gapini bir qayta samimizga sap o'tib ketaylikmi? Bu tushunishingizga bir foydali, okay? Graham Turner nima dedi? Mary sizga demaganmidi degan gap bu. Hasn't Mary told you degan. She invited Charlotte and me to dinner this evening. Bu Charlotte bilan meni bugun kechki tomoqqa chaqirgandi. I said I would be at your house at 6 o'clock, but the boss wants me to do some extra work. Men degandim, uyinglarga 8da uyinglarga 6da bordiganligimni, lekin xo'jayin meni ortiqroq ishlaysan dedi yoki xo'jayinning meni ortiqroq ishlatgisi bor ekan degan gap bu. Deb bo'lib men hech qanday qilmasam bo'lmaydi ekan yoki bo'lmaydi. I'll have to stay at the office. Men hech qanday qilmasam bo'lmaydi ekan bu tasamasa. I don't know when I'll finish. When I finish degani shu when ninki yetakchiligidagi, ya'ni when o'ziga bosh qilgan bir agashma jumla deyli, when I'll finish degan. Bu qandaq I don't know ninki bir I don't know degan jumlaninki to'ldirg'isi qilyapti demoqchi bu yerda. Ya'ni men bilmayman deydi. Nimani? When I'll finish. O'zimning qachon tugatadiganligimni degan gap. Mana bu gapni yana bir daymishada yezib olsangiz texmi yaxshi. Ya'ni when I'll finish degan qismi jumlaninki, ya'ni when ni o'ziga bosh qilgan bir agashma jumla bo'lib, I don't know ninki to'ldiruvchi bo'lib keldi demoqchi. Ya'ni mana jumlada to'ldiruvchi bo'lib keldi demoqchi. Okay? And by the way, aras yana bir gap, by the way degan asar gap qo'ya. My wife wants to know, mening ayolimning bilgisi bor ekan deydi. Nimani? If Mary needs any help. Mary'ninki any help degan biror yordam degan gap bu. Biror yordamga ehtiyojli ekan yoki emasligini deydi. Ya'ni bu mash abayda when I'll finish bu o'xshashlar bir to'ldiruvchilik agashma jumla. Ya'ni if ni o'ziga bosh qilgan bir agashma jumla bo'lib, my wife wants to know degan jumlaninki to'ldiruvchisi bo'lib keladi. Okay, buni yezib olsangiz texmi yaxshi. Okay? Dasa, aras yana bir gap ayolimning Mary'ninki biror yordamga ehtiyojli yo emasligini yoki yordam lozim qiladigan qilmaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap. Agar lozim qisman berib qarish berma deydi demoqchi u. Okay? Jiqroq so'zlab ketdim, tushundingiz? Maqsad shu sizga yaxshiroq tushuntirib qo'yish, boshqa maqsad yo'q. Shundaq bu. Bu gap meni qizib ketdi. Bunda o'ylang. Baştan bir tez əslab olsak, Graham Turner degan adam ishxonada o'tirib, telefonda "Bu sizmi jon?" deb so'rsa, telefondagi odam stoldagi odam. "Bu sizmi jon?" desa, men shu qani gap qilaman yoki "Ha, men shu" degandan keyin Graham Turner nima degan bo'ldi? "Mary'ga deb qo'ysangiz biz kechikadigan bo'ldik" desa, Jon Smith qo'yib, "Men to'g'ri tushunmaganda qilaman, juma gapingizni" desa, Graham Turner nima dedi? Mary sizga demaganmidi? Bu Charlotte bilan meni kechki tomoqqa chaqirgan. Men soat 6da borman deb qo'ygandim. Lekin xo'jayin meni ortiqroq ishlayversan ekan deydi. Men ishxonada bo'lmasam bo'lmaydi ekan.
ishxonada qolganmisam bo'lmaydi qachon o'zimning qachon tugatadiganligimni bilmadim yoki bilmayman. Aras ayolim Mary'ninki bir yordamga ehtiyojli emasligini so'ragandi, yoki bilgisi bordi. Dedi ku, John Smith mishak kelganda bunda dedi. I don't know what you're talking about. I don't know degan men bilmayman degan gap bu. Nimani? What you're talking about. Bu what you're talking about abay qilqa when I'll finish bilan if Mary needs any help o'xshash qandaq what ne o'ziga bosh qilgan bir agashim jumlama. What you're talking about degan. Unda bo'lsa nim bu keldi bu what you're talking about degan qismi I don't know degan jumlaning qandaq bir to'ldiruvchi bo'lib keldi demakchi. Yani men bilmayman dedi. Yoki men bilmadim. Nimani bilmadim shu. Sening nima da'vatqanliging ne demakchi. Okay? I don't know what you're talking about. Okay? Men sizning nima da'vatqanligingizni bilmadim dedi. Desa Graham Turner qo'pib, that's John Smith, isn't it? U ma gap qilayotgan demakchi. U John Smith, unday emasmi ya dedi. Isn't it degan ma'qul jumla shaklini siz to'laysiz-da. Yani ben gap qilayotgan John Smith qo dedi. Yoki unday emasmi ya desa John Smith qo. Yes, I'm John Smith. Men John Smith deb. Nimishqa bu yerda I am deydi, nimishqa this is demaydi, chunki oldida this is deb bo'lgan deydi. Shunga am de I am desa bo'ladi demakchi. Men bu boshda sizga degandim bu. Telefonni elibla daslida bu palanchi deysiz, hargizmi men palanchi demaysiz degandim va ikkinchi, uchinchi qatimlarda andin ikkinchi, uchinchi jumlalardan boshlab demakchi men desangiz bo'ladi demakchi ku. Okay? Qarshi tarafga ena xo'p bo'lgandan keyin demakchi. Shunga John Smith miyada yes I am John Smith deydi. Men John Smith bo'laman desa Graham Turner dedi. You are John Smith the engineer, aren't you? Siz John Smith ilqi engineer. Yani siz engineer John Smith. Unday emasmi ya dedi. Aren't you? Desa John Smith qo'pib that's right dedi. Sure, to'g'ri dedi. Desa Graham Turner dedi. You work for the overseas engineering company, don't you? You work for degani siz damda shirkatga ishlaysiz degan gap bu. Ya'ni siz you work for the overseas engineering company. Chet el injenerlik yoki qurilish shirkati. Siz chet el qurilish shirkatiga ishlaysiz. Unday emasmi ya dedi. Chet el qurilish shirkati degan bir shirkat emasmi ekan siz shu shirkatga ishlaysiz demakchi. You work for the overseas engineering company, don't you? Desa John Smith dedi, no I don't. Yo'q men unday emas dedi. Yo'q men ular ishlamayman degan gap bu deb bo'lib I'm John Smith, men John Smith, the telephone engineer. Telefon injeneri dedi. Ya'ni men telefon injeneri John Smith bo'laman deb bo'lib and I am repairing your telephone line. Repair ne bilasiz? Remont qilish degan gap. Your telephone line sizningki telefon yo'lingizni yoki telefon liniyaringizni. Okay, ya'ni men telefon injeneri John Smith bo'laman. I am repairing your telephone line degan men shu tapda degan gap hozirgi davomlashayotgan zaman qilmam. Ya'ni majumlani boshdan oyoq bir ravon tarjima qilsak, men telefon injeneri John Smith bo'laman. Shu tapda telefon sizning telefon liniyaringizni yasavatman yoki remont qilyapman degan gap bu. Bunda uzun gap qas bo'ladi. Stolbudagi odam ma'u ishxonadagi odam izlayotgan odam shunga emaskan. Naq uning ismi John chiqib qolsa bo'ladi. Shuning bilan u shu yilqi John o'xshaydi deb o'zining gapini qilib ketgan. Amaliyotda stolbudagi odam qanday naq mush odamningki telefon simini o'ngshayotgan vaqtda to'g'ri kelibdi. Okay? Savoldoshlar bugun bir yangi emas ham amaliyotda kona to'ldiruvchilik agashma jumlani uchratdik. When, why, if, what deydigan so'zlarning o'ziga bosh qilgan to'ldiruvchi bo'lib keladigan jumladagi agashma jumlalik misol jumlalarni uchratdik. Bu mening hozirgi tarjima qilib berganimni bo'lsa hisob qilmay o'zingiz qayta bir qatim ko'rib chiqaysiz. Okay? Qayta yandirib keyingi dialog ama videoni tushunishingizga foydali bo'ladi. Okay? Xo'sh, unda sizga qanday savol javob beraylik. Which John Smith does Graham Turner think he is talking to? Qaysi John Smith Graham Turner o'ylaydi o'zini so'zlashyapti deb yoki o'zini so'zlashyapman deb, ya'ni bu gapni
Canlıq tərcümə qılsaq Graham Turner özünü qaysı John Smith sözləşiyotman deb o'ylaydi degan gap bu. Bunun cavabı nima bo'ladi? He thinks he is talking to John Smith, the he thinks he is talking to John Smith, Mary's husband. Yani o özüne he thinks he is talking to, okay? O özüne John Smith, yani Mary'ninki yoldaşı John Smith bilen sözleşiyotman dep o'ylaydi desek bo'ladi. Okay? Bu adamning John Smith ekan, ma'lumotda stolbidagi telefon liniyasini o'xshatgan adamning ismi John Smith ekan. Naq Graham Turner izlagan adamning ismi John Smith. Unda olgandan keyin qaysi John Smith qaysi bo'lib ketdi? Bu Graham Turner degan adam o'zini men so'zlashyapman degan adam shu Mary'ning yoldaşı John Smith bo'lsa to'g'ri bo'ladi, lekin u emas, balki telefon injeneri, ya'ni shu topda Graham Turner'ninki telefon liniyasini o'ngshayotgan John Smith bo'lib qoldi. Okay? He thinks he is talking to John Smith, Mary's husband. The second bo'ldi. Yoki he thinks he is talking to John Smith, the engineer who works for the overseas engineering company. Onun bek uzarab ketkidak. Şu an bunda qisqartib deyotgan. Ya'ni u overseas engineering company uchun ishlaydigan John Smith John Smith bilan so'zlashayotman deb o'ylab qoldi. Debdi bundaq demoqchi. Bunda desam bek uzarab ketgan, bunda desam bo'ladi amniyatda. Ya'ni Mary'ning yoldashi bo'lgan John Smith bilan so'zlashayotman deb o'ylayapti yoki o'yladi deb olsaq bo'ladi. Okay? Hoşunda olsa qolg'ini o'zingiz qilib qoldi, suyimli savoldoshlar. Endi biz qanday qilamiz? Albatta mashq ishlaymiz. Nayda bir g'ayri bir ahvol shuki, savoldoshlar mishak kelgan deb qo'yilgan 140-darsniki mashqi ninki hozir siz ko'rayotgandek ekranda. Batninki so'l tarafi bir xil o'chib ketgan, bir xil holat ekan, qarang, aniq emas. Mush bir batni açtaqken mush 200 nechidaymiz? 283-batma. 283 kana. 283-batninki mana bu so'l tarafidayli, batning so'l tarafini ko'ryapsizku, nayda suslashib ketgan bir ahvolda. Men bilmadim nima ish bunday bo'lganligini. Siz agar mening shu dastlabki tavsiya qilgan kitobni shu ayattilim.com degan tor bekatini tushirib olgan bo'lsangiz, bu ahvol sizni bor, sizning tushirib olgan nusxangizni. Agar kitoblik qog'ozli kitob setib olgan bo'lsangiz, normal bo'lishi kerak. Navada agar men degan shu men hozir ishlatayotgan, foydalanayotgan kitobni sizmi foydalanayotgan bo'lsangiz, endi to'rdan tushirib, men degan yerdan tushirib, mush ahvolga sizni duch kelasiz. Buni o'ngshashning usuli bu kitobningki yana bir nusxasi bor bo'lib, shu nusxani ochayman, mana shu qarab. Hozir men aşkının butunlay Engiliz nusxasi, demakchi, men nusxada endi nayt pakiz chiqibdi. Shunga mushu batni mushu nusxada ko'rsatma savoldoshlarga xohlasangiz qandaq mishadin ko'rib olgaysizmi? Videoni to'xtatib qo'yib ko'chirib yozib olsangiz bo'ladi. Okay? Agar besib chiqarib olgan bo'lsangiz, mushu to'g'risiga asosan qiyinib bilsangiz bo'ldi-ku. Qalamni qolgan o'zingiz bilasiz qanday qilishni. Okay? Lekin keyingi batdan boshlab normal yana. Xo'sh, shunda olsa 140-dars, ya'ni lesson 140 ninki og'zaki mashqlarni ko'raylik boshda. Qarang. He wants to know deydi. If yoki why yoki what yoki when deydi. Uning bilgisi bor deydi. Bunda yoki emasligini if degan gap. Why degan nimishqa bundaligini. What degan nimaning bundaligini. When qachon bundaligini deganda gaplar bu. Tafsilotni men nimadan ko'raylik. Whoops. Ma rasmlarni ko'raylik qarang. Number 1 2 3
nimaga qarasak, rasmni qarasak, birinchi rasmda ma adam bunda deydi. Are you tired? Siz charchadingizmi deydi. Shunaqa desa, men mo'may qilib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan degan gap qo'y. What does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan. Shunaqa desa, qiziqib, he wants to know if you are tired. Uning sizningki charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap qo'y. Ma gapni yana bir qatim takrorlasam, if you are tired degani siz charchadingizmi yo'q degan gap. Ama he wants to know ning kaniga bu gap bu if you are tired ni qo'shsak nim bo'ladi? Abi men degandim if you are tired degan bir agashma jumla bo'lib, ya'ni if ni o'ziga bosh qilib, ya'ni yetakchi qilib kelgan bir agashma jumla bo'lib, ma bir butun jumlada to'ldiruvchilik rolini o'ynaydi degandim bu. Undan so'ng he wants to know degani uning bilgisi bor ekan desak, nimani? If you are tired. Ya'ni jumlaning to'ldiruvchisi bo'lsa, if you are tired degan qismi sizning charchagan yo charchamaganligingiz ne degan gap. Ya'ni uning sizning charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay? And then ma adam bunda so'radi. Boshda are you tired deb so'raganda, siz charchadingizmi deb mo'may qilib, uning nimani bilgisi bor ekan deb so'rasa qiziqib, uning sizning charchagan yo charchamaganligingizni bilgisi bor ekan dedimi, tugdimi bu gap? Ammo adam bunda so'rayapti. Why are you tired? Siz nima charchadingiz deydi, shundaqmi? Mo'may qilib, what does he want to know deydi. Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Ammo qiziqib, he wants to know why you are tired. Uning bilgisi bor ekan why you are tired. Nimishqa charchaganligingiz ne? Yoki sizning nimishqa charchaganligingiz ne? Demakchi, uni sizning nimishqa charchaganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Bu why you are tired degan bu abayqda if you are tired o'xshash bir agashma jumla bo'lib, mush jumlada qandaq birlikda, ya'ni bir gavda sifatida qandaq bir to'ldiruvchilik rolini o'ynab qo'yadi, to'ldiruvchi bo'lish rolini o'ynab qo'yadi. Okay? Xo'sh, 4-5-6 aqram. 4-chi rasmda ma are you reading deydi. Siz bizning o'qiyapsizmi deydi. Desa men mo'may qilib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Desa qiziqib, he wants to know if you are reading deydi. Uning bilgisi bor ekan sizningki bir nima o'qiyotgan yoki o'qimayotganligingiz ne deydi. Okay? Albatta diqqat qilyapsiz, asli savol, ya'ni ma yigitninki yoki ma yosh erninki savolida are you reading deb diqqat qilsangiz savol jumla shaklida kelyapti. Lekin bu gap uchinchi shaxsninki til orqali bayon qilinganda are you reading holatda emas, you are reading degan holatda, ya'ni bayon jumla shaklida kelyapti. Sababi nima? Bu savol jumla emas chunmi? Abayqisi savol jumla edi. Shuning uchun savol jumla shaklida keldi albatta. Nimishqa to'ldiruvchilik, ya'ni if you are reading degan jumlaning to'ldiruvchisi bo'ldi dedim-ku ma bilakni. To'ldiruvchilik bo'ligida ma jumlaningki savol bo'lib kelmayapti, balki bayon jumlaningki bir tarkibiy qismi bo'lib kelyapti. Jumla tarkibiy qismi olib kelyapti demakchi. Shunga buni are you reading o'xshash bundaq are you deb bundaq savol shaklida elishning hojati yo'q. Balki bayon jumla shaklida elindi demakchi. Mana uni diqqat qilaylik. Okay? Xo'sh, uzun gapning qisqasi are you reading desa mo'may qilib, what does he want to know deganda qiziqib, he wants to know if you are reading deydi. Siz o'qishim o'qiyapsiz degan gap uchinchi shaxsning tilidan bayon qilinganda sizning bir nima o'qiyotgan yo emasligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay, andan keyin bu yana bir xil so'rabdi gapni. What are you reading? Siz nima o'qiyapsiz desa, mo'may qilib, what does he want to know? Uning nimani bilgisi bor ekan deydi. Qiziqib, he wants to know what you are reading. Uning sizning nimani o'qiyotganligingizni bilgisi bor ekan degan gap bu. Bu ma'baqa o'xshash if you are reading o'xshash what you are reading degan bir agashma jumla bo'ladi. He wants to know ninki to'ldiruvchi bo'lib keldi, shundaqmi? Xo'sh, 7-8-9 qarang.
7. cümlede ma er abalni bunda deydi qarang. Abalni ko'rsatib turib. Does Tom always do his homework? Tom daim o'zining topshirig'ini ishlamdi deydi. Ya'ni topshirig'ini ishlamdi deydi. Desa, mo'may qo'pib, what does he want to know? Uni nimani bilgisi bor ekan degandan qiziq qo'pib, he wants to know if Tom always does his homework. Ya'ni uning Tomninki doim o'zining topshirig'ini ishlaydigan, ishlamaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap bu. Okay? Bu yana bir xil so'rabdi bu gapni qarang. 7 rasmda. When does Tom do his homework? Tom qanday vaqtda yoki qachon o'zining topshirig'ini ishlaydi deb so'rasa, mo'may qo'pib, what does he want to know? Uni nima bilgisi bor ekan deydi, qizi qo'pib. He wants to know when Tom does his homework. Uni Tomninki qachon topshirig'ini ishlaydiganligini, o'z topshirig'ini ishlaydiganligini bilgisi bor ekan degan gap. Okay? Qo'shimda olsa, savoldoshlar, men hozir o'qib tarjima qilib berdim, tahlil qilib berdim hozirlar. Lekin oldidagi darslarda men jiq takrorlab ketgachga ba'zi narsalarni yana zig'irlab tafsiliy deb ketmadim, lekin tushunishli tushundirdim deb o'ylayman. Qolgani o'zingizga qilib qoldi. Okay? O'zingiz yana bir analiz, tahlillarni qilib chiqmasangiz bo'lmaydi. Xo'sh, shunda bo'lsa, astadabla qandaq biz kitobninki yana bir nusxasiga qaytib ketaylik, chunki miyada ishimiz tugadi. Okay, 7, 8, 9 rasmlar tugadi. Hamda bu og'zaki mashqlarni o'zingizning qayta qilib chiqishiga topshirib qandaq, o'zingizning qayta qilib chiqishiga topshirib biz written exerciseslarni ko'raylik. Yozmish mashqlarni ko'raylik, qarang. A bunday edi. Read the conversation in lesson 139 again, then answer these questions. 139 darsdagi dialogni qayta o'qing deb bo'lib, ondan ma'lum savollarga javob bering degan gap. Hujamning 6 dona savol ekan. Savoldoshlar cho'qim sal qarmaylik, cho'qim qilaylik ma'ni. Okay? O'zingizga foydali. Birinchi savolga men javob bermay, qolganini o'zingiz ishlaysiz. Okay? Number 1, isn't Graham Turner speaking to John Smith? Graham Turner John Smithga so'zlamayaptamdi. Yoki Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayaptamdi degan gap. Agar is Graham Turner speaking to John Smith bo'lgan bo'lsa, Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayaptamdi degan gap. Hozir is emas, isn't deb ta'tir so'rayapti. So'zlashmayaptamdi deb olamizmi? Ya'ni isn't Graham Turner speaking to John Smith? Graham Turner John Smith bilan so'zlashmayaptamdi? Javob yes, he is. Yes, he is degan shu yes, Graham Turner is speaking to John Smith ning qisqartirilmasi. Okay? Ya'ni yes, Graham Turner is speaking with yoki speaking to John Smith. The second bo'ldi yoki yes, he is deb to'xtatib qo'ysak bo'lardi. Qolganini o'zingiz qila olasiz. Okay? Number 2, 3, 4, 5, 6 dan o'zingiz qiling. B degan mashq kelsak, write new sentences. Yangi jumlalarni yozing deydi. Qarang, example ga asosan. Example-da are you tired? Why deydi. Siz charchadingizmi? Nimishqa deydi. Deganda biz mushu gapni hamda mundaq parchalaydi ekanmiz, ya'ni mundaq qilib jumlalarga o'zgartirar ekanmiz. I want to know if you are tired. Mening bilgim bor, sizning charchagan yo charchamaganligingizni. If degan asta gap bu. Bunda ekanligi yoki emasligi degan gap bu. If degan ha. Undan I want to know, mening bilgim bor. Nimani? If you are tired. Sizning charchagan yo charchamaganligingizni deydi. Deb bo'lib, tell me if you are tired. Deb bering menga o'zingizning charchaganligingizni yo charchamaganligingizni degan gap bu. Okay? Xo'sh, I want to know if you're tired. Deb bo'lib, tell me if you're tired. Ya'ni mening sizning charchamaganligingizni bilgim bor deb bo'lib, menga charchamaganligingizni deb bering degan gap bu. Undan sonra buni yana qanday shaqildir ekanmiz, yuqorida berilgan bilginingki asosida I want to know why you are tired. Mening sizning nimishqa charchaganligingizni bilgim bor deydi. Bu gapni yana tell me why you're tired desak bo'ladi. Deb bering menga o'zingizning nimishqa charchaganligini yoki menga o'zingizning nimishqa charchaganligini deb bering degan gap. Demakchi bu mashqlar saboqdoshlar salaliqi ortiqdan ortiq bir mashqlardek
tuyuladi sizge albatta. Men bu ingliz tilini yangi boshlaganda ashta tuyuladi. Lekin unda tuyulmasin. Mushu mashqlarni mushundaq zig'irlab ishlaganda ingliz tilingizdan yaxshi bo'ladi. Bu gapni deyishimning hojati yo'q-ku. Xo'sh, shunda bo'lsa tuvandagi 4 ni mushuni taqlid qilib ishlaysiz. Men birini ishlab bermay albatta. Number 1, are you late? Why? Men bu gapni bunda o'zgartirmay qaraman. O'zgalarga o'xshash. Yoki bunda tuzayman. I want to know if you are late. Tell me if you are late. Okay, mana bu birinchi xuddikisiga o'xshash ikki xil tuzilgini. Hamda why ga tuzsam, I want to know why you are late. Tell me why you are late. Agar tushungan bo'lsangiz, qolganlarni bunday qo'lingizdan bunday qas chiqargandek ishlab o'tasiz. Shundaqmi? All right. Men ishni nima cho'qim ishlang. See, mashq qilaman. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozing deydi. Example bunda deb qarang. Are you reading what? Siz bizni o'qiyapsizmi deb nima deydi. Bundansa mushu jumlalarni bundaq kengaytirganmiz qarang. I want to know if you are reading. Mening sizning shuni o'qiyotgan yo o'qimayotganligingizni bilgim bor degan gap qo'y. Okay? Tell me if you are reading. Menga bizni o'qiyotgan yo o'qimayotganligingizni deb bering degan gap bu. I want to know what you are reading. Mening sizning nima o'qiyotganligingizni bilgim bor deydi. And then tell me what you are reading. Menga o'zingizning nima o'qiyotganligingizni deb bering degan gap bu. Xo'sh, shu asosda tuvandikilarni ishlaymiz. Yuqorqisidan jiq farqi yo'q, lekin mushundaq zig'irlab ishlaganda haqiqiy tushuna olasiz, okay? Ingliz tilini o'g'illargacha o'rgangan bo'ldi. Okay? Number 1 men deb birma qarang. Are you writing? Siz bizni yozyapsizmi degan gap bu. Yoki siz bizni yozyapsizmi? What? Nima? Xo'shnasa mushuni yuqorqi ulgular bo'yicha tuzayman qarang, mushu jumlani kengaytma. I want to know if you are writing. Tell me if you are writing. Deb bo'libmi? What qismini qo'shsam, I want to know what you are writing. Tell me what you are writing. Okay? 2, 3, 4 lives. O'z qolib qoldi suyimlik saboqdoshlar. Endi D mashq qismi keldi. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar dedi. Example. Did Tom go to bed early? When? Tom baldir uxladimi degan gap, go to bed degan uxlash degan gap qo'yadi. Buni so'z ma'nosi bo'yicha karvatga berish deb tarjima qilaman. Go to bed degan uxlashmi? Undan esa did Tom go to bed early degan Tom baldir uxladimi degan gap qo'y. When? Qachon? Xo'shundan esa mushu jumla asosida bunda kengaytib yangi jumlalarni yozganmiz qarang. I want to know if Tom went to bed early. Anladınız? I want to know degan mening bilgim bor degan gap. Nimani? Tomning baldir uxlamaganligini. If bilan ifodalaymiz albatta. If Tom went to bed early. Okay? Shunisiz nima ish qilib went ning kelganligini miyada. Demakchi o'tgan zamonda ifodalaydi albatta. Did Tom go to bed early degan did bilan ifodalanayotgan o'tgan oddiy zamon savol jumla bu. Ma'u miyadagi jumla bu savol jumla emas, balki bir bayon jumlaning ichiga singdirib o'tilgan bayon jumla shaklida ifodalangan bo'lgandan keyin fe'lning o'tgan zamon shakli kelish kerak, bu tabiiy bu. Shunaqmi? Ya'ni I want to know if Tom went to bed early. Mening Tomningki baldir uxlamaganligini bilgim bor edi deb bo'lib, tell me if Tom went to bed early. Menga Tomningki baldir uxlamaganligini deb bering degan gap bu. Okay? Yana birisi when ga munosib qismi bundaq. I want to know when Tom went to bed. Mening Tomningki qachon uxlaganligini bilgim bor degan gap bu. Tell me when Tom went to bed. Menga Tomningki qachon uxlaganligini deb bering degan gap bu. Undan yuqori degandek savollar bu masalada injir naytliqi irmash balki murakkablashib ketgandek bir tuyuladi bu jumlalar ortiq yoki hargiz unday his qilmang. Men avay degandek qancha zig'irlab inchik nuqtalarga diqqat qilib turib mundaq astoydil muomala qilib ishlasangiz qanda o'zingizga yaxshi. Okay?
Birincisini ben işlep birmen, qağın özünüz qap qaldı. Number 1. Did Tom get up early? When? Tom get up degan o'rnidan turish bilasiz. Tom baldır o'rnidan turdi mu? When? Qachon? Undan so'ng, yuqorqi taqlidlarga taqlid qilib turib men o'zgartmay qarang. I want to know if Tom got up early. Got up, get up demedim. Agar get upni ko'p miyada get up bo'lib qolishning sababi did bo'lganligi uchun shunday qo'y. Undan so'ng bayon jumla shaklida kelsa got up deb o'tgan zaman shaklda keltirgandim qo'y. Qisqacha qistirib qo'yishim ma'lum. Yana bir qator men boshdan desam I want to know if Tom got up early deb bo'lib. Tell me if Tom got up early. And then when qismiga tuzsam qarang. I want to know when Tom got up. Tell me when Tom got up. Okay? Hag'ini o'zingiz shu videoni mishada to'xtatib qo'yib turib, qayta anglab, qayta ishlab qilishlarni o'zingiz bilasizmi? Undan so'ng xo'sh xabar shuki, ya'ni 2 dars qolib qoldi saboqdoshlar. Bugun 140 ni g'albilik tugatib oldik. 141 bilan 143 larni o'rganib qanda birinchi qism tugaydi. Mushunchilik sabr qilganingizga ko'p rahmat. Unda olsa, thank you very much. See you tomorrow.